Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Men Salohiddinova Dilafruz, Yashnobod tumanida yashayman. Ozgina mazam bo'lmagani uchun Milliy tibbiyot markaziga, shifoxonasiga tushdim. Hozirda sog'lig'im ancha yaxshi bo'lib qoldi. Kelganimdan qaraganda, kelgan paytimda ancha yomon edi, oyoqlarim og'rib, kechalari uyqu yo'q. Mana shunaqa kelgan edim. Hozir ancha Xudoga shukr qilaman, yaxshi. Doktorlarga ming rahmat deyman. Oyoqlarimni ancha qilishdi, operatsiyalar qilishdi. Tomirlarimni olgan tomirlarimni yo'lga qo'yishdi, hammasi yaxshi. Doktorlarga rahmat deyman. Ayniqsa Ali doktorga, Ulug'bek akaga, Abdulla akaga, Muzaffar akaga kattakon rahmat deyman. Dunyo turguncha tursin. Kelgan paytim boshida oyog'imda grija deyishdi. Grijamni ukol oldim, blokada qilishdi. Bu yerda emas, boshqa joyda. U blokadalarim yomon bo'lib ketdi. Blokadalarimning o'rni muzlab, qon aylanmay, qo'llarimni tekkizolmay darajada muzlab og'rib mana shunaqa bo'ldi. Bu shu og'riq bilan bir oycha yurdim. To'g'ri, boshqa doktorlarga ham ko'rsatdim, boshqa qildim. Lekin shu yerdan davo shifoyimni topdim. Bu uchun doktorlarga kattakon rahmat deyman.